Sara bug'doyning unidan patir bo'lgan. Qara bug'doyning unidan tatir bo'lgan. Sara bug'doyning unidan patir bo'lgan. Qara bug'doyning unidan tatir bo'lgan. Chuqchuq talashib urilgani cho'tir bo'lgan. Tobba toshda pishirgan nonim patir bo'lgan. Chuqchuq talashib urilgani cho'tir bo'lgan. Tobba toshda pishirgan nonim patir bo'lgan. Patir yeysizmi, mehmonjon, shirmo yeysizmi, mehmonjon? Patir yeysizmi, mehmonjon, shirmo yeysizmi, mehmonjon? Sutga ilab xamir qilganim shirmoy bo'ldi. Mehmon kutib o'tirganimga bir oy bo'ldi. Sutga ilab xamir qilganim shirmoy bo'ldi. Mehmon kutib o'tirganimga bir oy bo'ldi. Patir yeysizmi, mehmonjon, shirmo yeysizmi, mehmonjon? Patir yeysizmi?